barchangizga assalomu alaykum qadrli React dasturchilari bugungi darsimizda multiple components, ya'ni o'zbekchasiga bir nechta komponentlardan qanday qilib foydalanish kerakligini o'rganamiz darsga tayyormisiz qani unda boshladik bugungi darsimizda turli xil komponentlardan foydalanishni o'rganar ekanmiz bizlar bu darsimizda navbar degan yangi komponentla qo'shamiz va navbat komponenti bu ulardagi ya'ni noldan farqli qiymatlar nechta ekanligini sanash uchun bu joyda oddiygina bad ishlatamiz ya'ni bustrap degan klassni ishlatamiz increment incrementing mana ikkitasi bor ya'ni noldan qiymati farqli bo'lgan ikkitasi bor o'shaning uchun bu yerda ikki chiqib turibdi agar restartni bosadigan bo'lsam bu yar nolga almashadi agar buni boshqatdan oshirib det bosadigan bo'lsam o'chadi endi buning uchun darsimiz boshlashdan oldin siz oldingi kodni olishingiz hmm. kerak buning uchun Go koding godib youtubega bosib berasiz agar kanalda yangi bo'lsangiz bo'lmasa kanalga kirib oxirgi darsni ko'rasiz ya'ni bu darsimizdan oldingi dars demak 19 darsimizga kiramiz va to'qqizinchi darsimizdagidagi tagidagi shooga bosib bu joyda finish code. Tushunali? finish kodni ustiga bosib yangi GitHub nimani ochamiz GitHub'ni ochib olgandan genlaki... keyin bu joyda shunga e'tibor bering mana bu joyda branch bo'ladi ya'ni bu branchni o'n to'qqiz reshetka single source of truth deganga qo'yib olasiz va shundan keyin kodimizni yuklab olamiz boshlang'ich kodni ya'ni bu a, single source of truning yakuniy kodi tushunarli o'shani yuklab olamiz bu yerda giddan klon qilib olsangiz ham bo'ladi yoki download zip qilib zip formatda yuklab olsangiz ham bo'ladi man buni kodlarni yozganman ya'ni buni boshidan ko'rsataman doimgidek biza index js faylga kiradigan bo'lsak biz oldin bu yerda counterni chaqirgan edik endi componentdan chaqirib qo'yamiz mana endi componentga o'tadigan bo'lsak biz countersdagi umumiy logikani componentga o'tkazdik ya'ni single source of truth bo'lishi uchun biz biza upcompoet ichida novbar va countersni chaqirdik countersga on reset on increment on delete va counterslarni props ko'rinishida jo'natdik va bu counters komponentimiz bizda oddiygina propsdan keladigan narsalarni chizib beradigan komponentga aylandi ya'ni bu single source of truth qonuniyatiga bo'ysunish maqsadida qilingan biza bu joyda Navbar degan komponent yaratdik yana bu joyga kirishingiz mumkin mana Navbar degan komponent yaratdik va bu Navbar degan komponentda bustrapning Navbar, Navbar ligt va BG beglighe degan klasslardan foydalangan holatda Navbar yaratdi va biza Navbar brand ichiga Navbar so'zini va span orqali badge klassini qo'ydik va bizga keladigan props orqali numbers'larni chiqardik demak bugungi darsimizda shularni to'liq yozishni o'rgataman qani bo'lmasa boshlasak ham bo'ladi man kodimni oldingi holatga olib keldim ya'ni sizlar hozir githapdan yuklagan kodingizga olib keldim endi git yuklagan kodingiz bilan birga davom etsangiz bo'ladi bemalol buning uchun biz ves kodni ochib olamiz index sga o'tadigan bo'lsak bu joy bu joyda countersni chaqirgan edik to'g'rimi to'g'rimicounters degan list bor ya'ni state bor o'shani olib render degan funksiya orqali biza counterlarni to'rttasini render qilib berayotgan edik tushunarlimi bu joy restart degan battnni single source of truth degan darsimizda de o'rgangan edik ya'ni bu haqiqatning yagona manbai bo'lishi to'g'ri yo'l ekanligini tushuntirib o'tgan edim endi darsimizda biza bu joyga navbar qo'shamiz deb aytib o'tdim endi bu, en, bu navbarni yaratishimiz kerak buning uchun biz biza m ichida bitta fayl yaratamiz navbar точка jsx endi bu joyda scc qilib klass komponent yaratib olaman va buni nomini nav rga aylantiramiz hop bu joyga navbar deb yozib qo'ysam ham bo'ladi navbarni chaqirishimizdan oldin komponentlarimizni to'liq strukturasini ko'rib chiqishimiz mumkin demak bizda ikkita komponenta bor counters komponenti va counter komponenti biza counters va counter komponentladan tashqari yana bitta navbar degan komponenta qo'shishimiz kerak ya'ni navbar degan komponenta buning uchun biza asosiy app componentdan foydalanamiz ya'ni asos bu app komponentada bo'ladi biz endi app componen ichida navbar va ounters chaqirish orqali umumiy ma'lumotlarimizni chizishimiz mumkin keling shuni kodga o'tkazamiz endi demak biza app componentga o'tdik app componentda funksional komponent yaratilgan buni klass komponentiga almashtirib qo'yamiz keling rcc qilib klass komponent yaratishimiz mumkin endi buni o'chirib tashlasam to'g'ri bu birinchi qatorga o'tkazamiz od klas yaratildi va buni ichidagi returnini olib to'g'ri bu bilan almashtirib qo'ysak ho'p endi index j fayliga o'tamizda bu joyda countersni emas app compenni chaqirib qo'yamiz app bu joyda app compoentani chaqirib olishimiz kerak app compti import qilib oldim endi counters compent ham olib qo'ysam bo'ladi bemalol bu joydan dasturimizni ko'radigan bo'lsak bitta refresh beramiz yani, ə, əndi, də, manabar, bu joyda mana app so'zi chiqyapti ya'ni app componentnii endi app komponentani ichida biza nabar va countersni chaqirishimiz kerak o'shandagina boyagi aytgan chizmamga to'g'ri keladi keladi mana nabar va bu joyda countersni chaqirib qo'yamiz a counters buni ham import imporkerak a countersni ham import qildik va navarni ham import qildik endi ko'radigan bo'lsak bizda nabar va nbor counter chiqib turibdi demak nabar uni tepasida endi biz buni sal o'rtaroqga olib o'tishimiz kerak buning uchun counter simga divga container lu beraman yoki klass namiga nima qilsam bo'ladi padding x 2 beradigan bo'lsam ikki yoki uch beraversam ham bo'ladi sal ichkariga kiradi mana ko'rgan bo'lsangiz sal ichkariga kirdi bu joydagi counter countersm qiymati 8 bo'lib turgan ekan buni 0 ga almashtirib qo'ysam ham bo'ladi ya'ni hammasi bir xil tartibda bo'lishi uchun nobar komponenti endi bizar nobar komponentni yasab olamiz keling buning uchun Google ga o'tib busrap na bar deb поиск bersak va bu joyga kiramiz pastga tushib mana brend ya'ni novbar brenddan foydalanamiz buning uchun biza mana bu yerda ko'rsatilgan kodni no olishimiz mumkin nav class navbar navbar light ligt light. ya'ni shuni endi kodimizga o'tkazamiz buning uchun navbar komponentamizga o'tgan holatda buni navga almashtirar kanmiz yoki umuman boshqatdan yozsak ham bo'ladi mana nav nav tochka nav bar точка nav bar bg ligt mana yaratib oldik endi uni ichida nima qilamiz brenddan foydalanamiz novbar brend uh, has bir ko'rinishida bersak ham bo'ladi navbar bar brend man nav bar degan so'z qo'yamiz uni ichida endi bitta span yaratamiz ya'ni bu spanimiz badij bo'ladi bad bai va buning ichida nol degan qiymat turversin boshida mana badiz badis dark endi yani, kodimizga o'tadigan bo'lsak mana navbar nol degan qiymat turibdi endi buni almashtirib qo'yamiz ya'ni Yeni, bu yerga m ikki qo'yamiz oraliq ochiladi mana ko'rgans oraliq ochildi endi yani, incremetni bosgan paytimiz bizada qiymat nima bo'lishi kerak bu o'zgarishi kerak edi de, to'g'rimi demak bu hali o'zgarmadi demak biz bunga hali propisk jo'natmadik ho'p agar biz biza apcompentga o'tadigan bo'lsak biz bu joyda bunga propustk jo'natishimiz kerak ya'ni bu counters componentimizdagi quyidagi counterlarning noldan farqli qiymatlilari nechta ekanligini bilishimiz kerak Biz buning uchun single source of truth qonuniyatiga bo'ysungan holatda hamma ma'lumotimizni componentda qo'yishimiz kerak ya'ni asosiy componenta bu yerda component bo'lishi kerak o'shandagina biz quyidagi ma'lumotlarni nob componentga ham jo'natishimiz mumkin keling buni qisqacha tushuntirib o'tsam bizda app komponenti mavjud va uning ichida navbar va counters komponenti mavjud to'g'rimi va unda counters komponentining ichida counter komponenti mavjud keyin biz eslaringizda bo'lsa counters komponentasidagi list ya'ni arraylardan counter komponentiga props jo'natayotgandik ya'ni turli xil qiymatini jo'natayotgandik, jo'natayotganedik idisini jo'natayotganedik handle increment handle deiani jo'natayotgandik va endi biza single source of truth qoinatiga bo'ysungan holatda quyidagi counters degan state ni stateni upcompga ko'chirishimiz kerak bu bizaga nimaga kerak darsimiz boshida aytib o'tganimizdek badga countersrning noldan farqli qiymatlarini jo'natishimiz uchun bizda bizada upcompe counterslarimizning asosi bo'lishi kerak o'shandagina biza navbarga ma'lumot jo'nata olamiz countersga tegishli bo'lgan ma'lumotni demak biz endi counters va navbarga props jo'natamiz va bu jo'natilgan propsda counters qolgan narsalarni counterga jo'natadi ya'ni shu ketma ketlikda bizada umumiy sistema yaratiladi keling endi buni kodda yozishga harakat qilaylik ha, buning uchun app upcom o'tamiz va bu navbarlardan chiqib ketishi mumkin endi biza umumiy ma'lumotlarni app upco olib o'tamiz mana quyidagi barcha ma'lumotni olib app upcomga tashlaymiz mana demak apcompnentmizga umumiy ma'lumotlarni tashladik endi biz counters compentmga qaraymiz va bu yerda nimalardan foydalanayotganimizni ko'rishimiz mumkin ya'ni biza bu yerda countersdan va to'rtta funksiyadan foydalanganmiz to'g'rimi handle increment handle delit va handle reset endi bizar bu narsani bunga bu komponentga props ko'rinishida jo'natamiz buning uchun biz props deb yozib bu joyga countersni olamiz va handle reset emas endi on reset degan props jo'natamiz bunga ya'ni raising and handling events mavzusida buni tushuntirgan edim on reset on delete, on increment. on increment quyidagilarni jo'natamiz on delete va on increment to'g'rimi endi bu joydagi zis deganlarni o'chirib tashlashim mumkin bemalol mana uchalasini ham o'chirib tashlayman ya'ni bu yerda kodimiz toza bo'ldi ya'ni clean bo'ldi endi counters component compen yopish mumkin bemalol endi up componentida counters componentiga boyagi jo'natgan narsalarimni jo'natishim o'zi kifoya bo'ladi countersmga nima no jo'nataman this state.counters. Mana counters counter o'zini jo'nataman va o'n ga this handle delete ni jo'nataman buni kopiya qilishim mumkin va bu joyga o'n reset reset o'n reset jo'nataman va handle resetni qo'shib qo'yamiz bu yerga endi increment qoldi adashmasam inkremet on incremetga handle incrementni jo'natishimiz o'zi kifoya demak bu yerda umumiy ma'lumotlarni jo'natdik endi dasturimizga o'tadigan bo'lsak ya'ni brozerga o'tadigan bo'lsak biz bu joyda incrementni ishlatadigan bo'lsak demak hamma ma'lumotimiz ishlayapti endi keling reativtni ochib ko'ramiz bu joyda qanday ketma ketlik ketayotganini ko'rish maqsadida ya'ni bizada endi upcome umumiy countermiz bor ya'ni counter listi bor aynan o'sha orqali biza endi nobarga va countermizga ma'lumot jo'natyapmiz to'g'rimi hali nobarga jo'natmadik countermizga ma'lumot jo'natyapmiz demak counters com on delate on increment va on reset degan funksiyalar kelgan va countering listi kelgan to'g'rimi biza kelgan ma'lumotni propisdan foydalangan holatda chizib beryapmiz demak bu tushunarli va bundagi ma'lumotlarni yana counter compega jo'natyapmiz ya'ni counter on delat va on increment. endi biz novbarga ma'lumot jo'natishimiz kerak ya'ni bu qiymat 0 dan farqli bo'lgan qiymatlarni olishi uchun buning uchun biz novbarga numbers deb props jo'natamiz bu nima this state.counters tocка filtr qilamiz endi buni nechtasi borligini bilish uchun filter filtrdan foydalangan holatda counter counter tochka valoe noldan katta bo'lganlarni yig'adi va o'shalarning lengizini jo'natishimiz o'zi kifoya bo'ladi tushunarli demak bu joyda this state counters va uni filtr qilgan holatda 0 dan katta bo'lganlarni jo'natamiz lengizini. demak bizar nobal compnetiga o'tishimiz mumkin endi nobal om quyidagi joyda kelgan propisdan foydalanib chizib qo'yishimiz o'zi kifoya this tochka probs tochka numbers endi dasturimizga o'tadigan bo'lsak z dasturimizda buni bosadigan bo'lsam mana qiymat o'zgardi rementni bosadigan bo'lsam ikkita bo'ldi yana bosadigan bo'lsam uchta bo'ldi keling darsimizni de yakunlamasdan turib kodimizni ozgina toza qilishga harakat qilamiz ya'ni toza kod yozishga buning uchun bizar count upcomga o'tamiz va bu joyda this state counters degani yo'qotamiz ya'ni bu joyda ham bu joyda ham xuddi shu narsa bor to'g'rimi demak ikkita bo'lgani uchun bizar buni olib tashlashimiz kerak this state dan nima qilamiz destruktiv sifatida buni olamiz va this state deganini olib tashlashimiz mumkin bu joydan shuni olib tashlaymiz demak onterfiltr qilamiz demak bu joyda ham xuddi shu destructuringdan foydalangan holatda vale olsak bo'ladi endi bu joyda counter tochka deganni ham o'chirib tashlasak bo'ladi bemalol Xo'p, numbersni jo'natdik counters hammasi jo'natildi handle reset handle delete va handle increment. buni ham destruktiv sifatida olsa bo'ladi bu joyda destruktiv sifatida ya'ni biz buni endi thisdan olamiz histd emas tushunarlimi handle reset. handle delete ni deolgan ekanmiz han va handle, handle incrementni olamiz o'zi bu jo katta kodni clean qilmaydi yu lekin agar kattaroq loyiha bo'ladigan bo'lsa yordam beradi mana buni olib qo'yib shunchaki bularni bu, jo'natamiz xolos demak bizada de naba companti yaratildi tushunarli bo'ldi degan umiddaman navbar ompen jo'natdik m o'sha orqali bdga chizib berdik xolos counters outer umumiy ma'lumotlarni faqat proisdan kelganlarni chizib beradigan qildik ya'ni bu toza kod bo'ldi shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi qadrdonlar tomosha qilganingiz uchun katta rahmat keyingi darsda xudo xohlasa funksional kompen nima ekanligini o'rganamiz sizni keyingi videoda albatta kutib qolaman